mana shu qimorga tushgan qizni nima ijodkorlari bosh roldagilar. Mana Rustam bo'y. Mana shu bosh rolda mana. Bir like bosib qo'yasizlar endi. Bugun mana ssenariy bor ekan, syomka bor ekan. Xudosi bilamiz. Shu ijodkorlar mana bugun syomkaga yig'ilganmiz. Endi ko'rinchaki. Juda go'zal. Mana endi bittasi mashinada o'tirib turib qarab qo'ying endi. Aka, assalomu alaykum. Qarang, joyingizga jonim, charchamang. Ijodlar bilan charchamayapsizmi? Kechmasak-a. Qimorga tikilgan nimaga to'xtab qoldi ishora. Assalomu alaykum akalar, hormanglar. Mana ijodkorlar, asosiy bosh roldagilar. Akalar, xudo xolasa mana keyingi haftadan ko'rasizlar. Boshlanadi. Birga ijoddamiz. Sog' bo'linglar. Ijodga omad. Bo'ladi aka.